Qayog'im qichyapti? Ko'zim qichyapti manimcha. Ha, Fozil Chaqmoq. Voy, Nodir Shilta, yangi mashina oldingmi? Yangi mashina oldim. Qalay? Voy, молодец. Buyursin. Yaxshi kunlarga mingin, buyursin. Rahmat, sanga ham buyursin. Buyursin. E? Uni nima bo'ldi bunga? Ko'z tegdimi? Yangi mashina. Nima bo'ldi? Ko'z tegdimi? Hayronman, salondan olib chiqdim hozir. Voy, shunisi yomonda. Yangi devding-ku. Salondan olib chiqdim. Ah, attang. Bugun xohlagan narsangni olib Yo'q, beraman. rostdan. Ay, Jo'rabek, sal qayoqqa ketasan? E, Fozil Chaqmoq, yaxshimisan? Ha, bugun kelining bilan 20 yil bo'ldi to'yimizga. Ko'z tegmasin, 20 yildan beri biron marta ham janjal qilmadik. Shuni yuvib kelaylik. Voy, ko'z tegmasin, молодец, молодец. Havasim keldi. Ko'z tegmasin baxtinglarga. Ha, gazni o'chirdingmi? O'chirmabman. Nimaga o'chirmading? Ishdan chiqib siz o'chirishingiz kerak. Yo, nimaga men o'chirishim? Sen ayol kishisan. Miyangni ishlatsan, o'qolik shuni gapir. Maydonga o'taman sen. Urushmanglar, o'lsin shu gaz. Ey, ko'z tegdi mana sizlarga. Bor qo'l uyga, hech qayerga borma. Voy, gaz o'lsin. Mana senga 20 yil, tushundingmi? Mahallada dudugam o'qasini hamroh. E, ha, nima yoshinib ketyapsan, ukajon? Bu yoqqa kecha. E, basharangga ot tepdim. Nima bo'ldi, ukajon? Qaramang, amaki, momam aytdi, Fozil Chaqmoqni ko'zi qattiq, ko'chaga chiqsang qora kuya surtib chiq, ko'z tegmaydi dedi. Shunaqa dedimi? Bor, yo'qol. Qaramayapsizmi? E, nima qarayman, o'libmanmi senga qarab? Bor, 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 kelaver. Ha, palakat ko'z tekkanda ham yomon ko'z tegdimi deymanda. 4 soat hech narsa qilmadim. Ha, ukajon, qora kuyang ish bermabdi-ku. Voy, momang adashibdi-da. San ham palakat bola ekansan, ey. E, Fozil Chaqmoq. Sasiq, ey, Jo'rabek sariq, qalay? Uylar, yangi uylar muborak bo'lsin, ey, gap yo'q, gap yo'q. Kelin pirpirak ko'ylaklar muborak bo'lsin, muncha chiroyli bu. Xush kelibsizlar. Oo, vannalari ham kenggina ekan, kattagina ekan, ko'z tegmasin. Ko'z tegmasin, zo'r ekan. Ichkari kiramiz. Suruvchi ekan. Ko'z tegmasin. Qani, ilohi omin. Qadam yetdi, balo yetmasin. O, nima bo'ldi? Voy, uylar, dadasi vannadagi truba yorilib, fashillab suv oqib ketdi. Ha, palakat ko'z tegdimi deymanda. Ko'z yomon. Mana bir qaray. Ko'z yomonda, ko'z yomon. Ya, qo'shni, bir soat bo'ldi, biz ketaveraylikmi, nima qilaylik? Hozir, qo'shni, mana bu tagida bo'ldi. Ko'raylik, ko'raylikchi. Bir chirigan u yo'q ham. Nima bo'ldi, qo'shni? E, ko'rmaysanmi? Yangi uyga eski trubalarni qo'ygan, portillab hamma joyga suv toshib ketdi. Keyin nima qildingiz? Hammasi sifatli va baquvvat. Yo'q, shunaqami gap? Qamta ko'raylikchi. Trusigingiz chapa kiydingizmi? Yo'q, nimaga? Nimaga ko'z tegmayapti? Yo'q. Qanday qarachi? Yo'q, ishlayapti. Ko'zimga ko'z tegdimikin, ha?